Assalomu alaykum, o'zbek mahalla. Tom ishqibozmatlari va navbatdagi binomiz Baliqchi tumanida. Yana bu Yog'zavoddan boryapmiz. Ko'rib turganlar akalarimiz, akalar 24 metr eniga ustunsiz. Juda ham chiroyli ishlangan. Ko'rishinglar mumkin. Ustunimiz bilan ustunimiz orasi 15 metr. Shuning uchun mana qangi to'rttala qor ishlangan. Bu ustunlar orasi esa 10 metrdan. Shunaqangi shaklda ishlangan. Ko'ramiz qilgan. Ishimiz hali yakunlangani yo'q. Inshaalloh yana chiroyli qilib tugatsak, yana bitta chotka qilib obzor qilamiz. Like bosish esinglardan chiqmasin. Telefon raqamini, ekranga chiqib turgan telefon raqamiga murojaat qilishinglar mumkin. To'lovlar siz xohlagan usulda. Sizlar bilan har doimgidek Kamina Oybek usta.